qorni sevasizmi? Unda u haqidagi hayratlanarli faktlardan boxabar bo'ling. Aslida qor oppoq emas. Aql ham hayron. Har qanday yaxshi qor mutaxassisi sizga aytadiki, oq narsa aslida oq emas, aksincha shaffofdir. Bu uni aks ettiruvchi yorug'lik. Qor parchalarining ko'p qirralari bilan oppoq bo'lib, rang-barang spektrni tarqatib yuboradi. Qor turli xil ajoyib ranglarda ham ko'rinishi mumkin. Aristotelning dastlabki yozuvlarida pushti yoki qizil kimyoviy moddadan tashkil topgan qorlar ham mavjudligi aytib o'tilgan. Uning yadrosi yo'q. Biz har bir kichik zarraning ham o'z yadrosi mavjudligini bilamiz. Ammo qor parchalari yoki qor kristallari an'anaviy biologik usuldagi yadrolarga ega emas. Ammo ularning barchasi bitta zarra atrofida hosil bo'ladi. Bu chang bo'lagi yoki polen parchasi bo'lishi mumkin. Qor ovozni yutish xususiyatiga ega. Yangi tushgan qor tovush to'lqinlarini o'ziga singdiradi. Tinchroq muhit yaratadi. Agar qor erisa va yangilansa, ulardan hosil bo'lgan muz o'sha tovush to'lqinlarini aks ettirishi mumkin. Bu esa tovush sayohatini yanada uzaytiradi. Qorning yuzlab nomi bor. Ko'p ensiklopediyalarda qorning 50 ta nomi borligi aytilgan. Bu haqiqat soxta spekulyatsiya sifatida tan olingan va so'ngra aniqlashtirilgan. Glasgow universiteti tadqiqotchilari ta'kidlashicha, skos tilida oq narsalar bilan bog'liq 421 ta atama mavjud. Ular orasida scale, katta qor parchasi, spitters, qorning mayda tomchilari va anbrak, erishning boshlanishi atamalari qayd etilgan. Marsda ham qor mavjud. NASA ilmiy simulyatsiyalarga ko'ra, yozda Marsning shimolida to'satdan kuchli qor bo'ronlari bo'lishi mumkin. Biz bilamizki, Marsda bulutlar va yer osti muzlari bor. Shuning uchun bu paytda u yerda qor bo'lishi mumkin. Shuningdek, olimlar sayyoramizning janubiy qutbida ham karbonat angidrid qorli bulutini topdilar. Maymunlar qorni sevishadi. Biz odamlar qor jangini yaxshi o'tkazadigan yagona sut emizuvchilar emasmiz. Shuningdek, yaponiyalik makakalar, qor maymunlari, qor to'plari bilan o'ynashlari kuzatilgan. Yosh makakalar bir-birlarini qor to'pni o'g'irlashdan va ularni olish uchun kurashishdan zavqlanishadi. Qor yog'ishidan qo'rqish kasalligi ham mavjud. Ushbu kasallik kinofobiya yoki qordan qo'rqish, yunoncha cheon, ya'ni qor so'zidan kelib chiqqan. Bu hodisalar bolalik davrida qorli avariya tufayli kelib chiqqan travma tufayli rivojlangan bo'lishi mumkin. Qor sizni isitishi mumkin. 95-195 metrli qor devorlari havodan iborat bo'lgani uchun bu ajoyib izolyator deganidir. Bu ko'p hayvonlar qishda qishki uyquga ketish uchun qorga chuqur tushishining asl sababidir. Qor juda ham moslashuvchan. Odatda havo harorati qor hosil bo'lishi uchun muzlash belgisi atrofida bo'lishi kerak. Ammo yomg'ir yetarlicha uzoq vaqt yog'sa, u atrofidagi havo tushishiga sabab bo'ladi va oxir-oqibat qor paydo bo'lishiga qulay muhit yaratadi. Shunday qilib, harorat +6 gradusgacha bo'lganda qor yog'ishi mumkin. Qorning tezligi. Qor yog'ishi havoning atrof muhit sharoitlariga qarab o'z joyidan soatiga 14 km, 9 milyagacha tezlikda tushishi mumkin. Bu qor parcha bulutni tark etib, yerga yetib borishi uchun taxminan 1 soat vaqt kerak bo'ladi, deya xabar bermoqda Zaminus.